O'chirib Свет qo'yding. Yoqinglar. A, dalla, o'chirgan свет ingni man olib qo'yibman-ku. Ha, mana. Yeb ko'r. Ma? Yo'q, ichimdan ichimga kirib olib, miyamga o'tib, keyin boshqarmasin mani. Boshqarmaydi. Endi bo'lishi mumkin-da. Voy, effekt berar ekan mana bu. Suv qilib ichib yubordingmi bu baliqni? Qaysini? Qo'lingdagini. Ya, брат, ketish niyati yo'q bor ekan. Qarab turardim. Bilmadim, bu lekin tomni yopishimiz kerak nima? Voy, qo'rqib ketdim. Ey, man ketdim pastga. Ha, bu easy bo'ldi. Minus. Triple kill deydimi? Yeah! Tushib Ne, ketdim. tushib oldingmi yo'q? Yo, tushib ketdim. Bexosdan. Man ketdim pastga. Nima bor pastda? Minerman u degan. Mine Ha? qilaman. Tosh yig'aman, undan ko'ra kerak bo'lib qoladi. You think I'm lost. E, chaqaloq kulgusini eshitdim. Ha, sujay. O, Battar bu. Xo'p, bitta Voy, o'zim ikkita ketdim. zombiga qarshi eplolamanmi yo'qmi? Qani, xonimlar va janoblar, hozir bu narsaga guvoh bo'lamiz. Yo'q, 3 kishiga bitta o'zim qolib ketdim. Endi bunisi naturi minus. Uh, uyda kimdir bor, jigar. Uyda kimdir bor. Wow! Hop, hop. Men bilan quvlashmachoq o'ynadi bu naturi. Va, Sen qanisan, tepadamisan? Yes. Come too fast, confess your love. Please just say. E, bular nima bunaqa qiliq qilyapsizlar sizlar, jigarlar? Unaqa. Voy, endi bu versiyada nima, skeletni ham bolasi bormi? Kichkinacha skelet. Voy, puchi puchi. Kallasi nimaga katta buni? Bo'lib ketdi. Bechora. Qoyil maqom. Yangi versiyalarga nimalarni qo'shib tashlamagani yo bu modmikin? Xuddi yangi versiya o'ynasam bor, yangi o'yin o'ynagandek bo'laman. Ne unaqa ekan? Man boya eshik qo'yib qo'ymagan. Ha, yo'q, eshik qo'ymagandim man. Xo'p. The person who thinks all the time. Bugundan boshlab bizni ham eshigimiz bor. Biz boymiz. Men boyman, chunki meni eshigim bor deb qolayman. Qanaqadir trend ko'rib qoldim shu kuni. Men boyman, chunki menda u bor deydi. Endi nima bo'lsa ham farqi yo'q hozir. Gapirma. U chiroyli tong. Tong otdimi o'zi? Yo'q. Man ko'mir topdim. Yaxshi. Nima o'zi? Vah! Mana bu ari kechasi ham uxlamas ekanda, bor. Bola chaqang oldiga xotining kutib turibdi, chumo, men chaq nima bor? Unga pas. Sani olib boradi-da, yesam bola chaqam deb. Bu bitta multfilmni ko'rganman-da borib. Men oziq ovqat emasman deb qurt o'rtada stol ustida yotadi. Arilar boshidan tortib, tortib ani ichidagi suyuqlik, ichidagi suyuqliklarni ichadi o'zi ham. Va mana shu narsalarni shundoq olib olib bo'ldi. Kirolmaysanlar desam ham arilar kirib kelyapti-da baribir borib. Aaaa! Yordam! Bular вообще o'zidan ketibdi borib, gnida. Bo'ldi, endi kelsin bitta-bitta. Yana shu ari. Именно o'shami? Va to'rtinchi marta o'ldirdi bitta donari. Uyga kiryapti-da bular. Uyimizda yashayapti. Bolasi bilan kelyapti. What Tayyor the ovqat fuck? Бесконечный paydo bo'ladigan. Kunduz kuni bo'lsinda, bittasini tutaman-da, bor shunaqa qiynayman, nima bilan qiynashni bilmayman hozir. O'ylaymiz, bolalar, suv quyamizda, bular suvga chidamsiz bo'ladi. Iye, mana bu aroq endi ko'zga ko'rinsa ham mayli, tushunsa bo'ladi. Ja urib tashlamasa kerak. Urib tashlayapti kelib. Arvohlar qonuni buzildi bu yog'i. Mayli, o'zi Minecraft qonunlarga umuman tupurib qo'ygan u. Voy, mana buni qarang, nima, mana bu nima ekan debman. Men bu yoqdan o'zimga alohida xona qurib oldim. Mana qarang turishini. Просто turishini ko'rgin. Nima bu? Vuy. Animatsiya bo'lib turar ekan, nima ekan debman, orqamda tursa. E, to'xta, bu nima bu? Bu дух ekan u. Qaysi? Bu nimaga o'xshyapti? Ha, qiziliga. Bu atomdan Va, kichikroq quduq bo'lishi kerak. qazidim, quduq qazidim, qarang. O, to'xta, necha metr qazibsan, ko'raylikchi. 1, 2, 3, 4, Cho'ldan suv chiqardim. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 metrdan suv chiqaribdi. Yaxshi, bolalar, значит, o'sha O'zbekistondagi ana qizil cho'l bormidi? O'zbekistonda qizil qum. O'sha yerga borsanglar 15 metrdan qum chiqadi. Chunki bu Minecraft eng chetidan suv chiqardi. G'olib. Rakuzan. Sizlar bemalol O'zbekistondagi cho'llardan уже mana sizlarga tayyor experience. Hayotiy mana Sho'rmasmikan? Ha? Suv sho'rmasmikan deyman. Yo, ichsa bo'ladi, chuchuk suv. Ishonmasang ichib ko'rsataman. Ichib ko'rsat. To'xta, unda butilkasi olay. Отравление bo'lib qolsa yana. U. Butilkani qanaqa yasashni bilasanmi? Butilkani? Ha. Ha. Nima bilan yasaladi? Qanaqa chiqding tepaga? Ha, 3 ta dona Qara. kerak ekan u. O'rganib oldim. Qara nima topdim. A, endi bo'ldi. Endi skletni baliqi ham skletini topavermaydi. Qazib topdim bu. Voy! 1000 yil oldingi baliq. Tegma. Vuy. Ko'rdingmi nima qildim? Qani, qo'ychi devorga. Nima, imunda sho'tga qo'yding? 1000 yillik skelet bu. Uy. To'xta, pechkaga tiqib ko'ray. Yo, bu turadigan Qo'rlan. narsa ekan, u tiqilmaydi. Vuy. A, bu просто dekoratsiya tipi. Ya beparasat qurib chiqdingmi tepaga? Nimani qurib chiqdimmi? Ha? Nima, sen qayerdandir nimadir ochib qo'ydingmi? Tiny hot. Yo'q. Ha, bor, bor. Voy. Qara, mana. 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 Sen. Xo'p, birinchi o'rinni qo'limizga butilkani olamiz. Suvni olamiz. Mana, endi qaraymiz. Mana ko'tarib, qopqog'ini ochib. Oh, eshitilishi sal Qani to'yi. berchi, berchi. No, Berchi. no, chidasa bo'ladi. Bu yoqqa tiny hot ko'rsataman senga, qara. Yur, yur, Voy. yur. Yana bu yoqdan chiqamiz-da. Ha, tipa endi uyga nimalardir to'lib ketsa, bizada chiqish uchun joy bor уже. Mana. O, Qara, endi mana. texnologiya. Geniy. Qalay? Bu orqaga nimani bayrog'ini tushirding? Qanaqa qilib? A, to'xta, men o'lib shunaqa bayroq tushirib qo'yibman. Ha? Voy, dalla. Yozib qo'yibdi, das deb. Det, dat. Voy, endi bu qayerda bayroq endi bu? Bilmayman. Bitta joyda 4 marta o'lsang bo'ldi ekanda, qara. Salyutlar ham otilib ketdimi, nimadir bo'ldi. Sumkamda narsalar to'lib ketdi, bor. Hayotdagi sumkami yo Minecraftdagimi? Minecraftdagi. Ha. Yarim narsalarimni Minecraftga qo'yib qo'ydim. Sumka emasmi? Nima edi? Inventar. O'sha, ha, o'sha сундук ka qo'yib qo'ydim hamma narsam. Ovqat bilan bitta железо.